8 yoshli bolaning onasi vafot etishi bilan dadasi farzandini yolg'iz qolishidan qo'rqib, ona mehridan ayrilib, qiynalib qolmasin deb boshqa ayolga uylanishga majbur bo'ldi. Oradan bir necha kun o'tgach, ota farzandini bag'riga bosib, erkalab, "Toychog'im, yangi onang bilan eski onangning orasida qanday farq bor?" deb so'rab qoldi. Bola judayam beg'uborlik bilan javob berdi. "Haqiqiy onam menga yolg'on gapirardilar. Ammo ikkinchi onam hamma aytgan gaplarida sodiq turadilar." Ota tajublanib so'radi. "Qanaqasiga bola jonim?" "O'g'il, o'ynab o'tirganimda onamga yoqmaydigan ish qilsam, menga aytardilar. Agarda quloq solmaslikni bas qilmasang va menga zulm qilaversang, senga ovqat bermay qo'yaman," derdilar. Gaplariga parvo ham qilmasdim. Ba'zan ko'chada ko'p o'ynab qolib ketsam, chiqib meni ko'chama ko'chizlardilar. Meni topmagunlaricha oyoqlari qayerga boshlasa, o'sha yerga ketaverardilar. Va nihoyat meni topganlaridan keyin yuz qo'llarimni o'pib, meni uyga olib borardilar va mazali taomlar bilan siylardilar. Endi esa yangi onam, "Agar uyni bas qilmasang, senga ovqat yo'q," dedilar. Mana 2 kundan beri qornim och. Menga yolg'onchi onamni qaytarib bering. Iltimos, jon dada. Yolg'onchi onamni juda-juda, judayam-judayam sog'indim.